Ochilar ayol deb, islari sochilar ayol deb. Yo erkaklar yashaydi yo ayol Birovdan deb. O'qib yapsan-ku. Yo ayoldan Ichingdan tushganmi o'qi. onalar, yo Yodlaganingda oydan yo'q. tushganmi ayollar. Endi qarang. Inasiga bitta qo'shiq aytib beraman. Tarab kelaymi mana shunda ota? Chalib turaymi? Mayda g'amillaganda. Onam meni oppog'im deydi, koshki edi kunda ko'rinsam. Onam meni mehribon deydi, bir yilda bir shirin gapirsam. Onam meni bahorim deydi, to'rt fasl bir yo'qlamasam ham. Onam meni oppog'im deydi, dardi yukun ko'tarmasam Hozir bugun ham. chiqmas Toshbag'ir ovqatida she'r ekanman o'qiyapti. beshafqat o'g'il. Ona.